Assalamu alaikum. Bugünkü Aqqara ko'rsatuvimizda maxsus sonida ko'plab muxlislarimiz, azizlarimizni talab va istaklariga binoan yangi bir mavzu O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil oxirida qilgan parlamentga murojaatnomasi xususida gaplashamiz. Prezidentning parlamentga murojaatnomasi shu prezident Shavkat Miromanovich Mirziyoyev prezident bo'lib saylanganidan keyin yangilik sifatida joriy etildi va bu narsani joriy etishdan asosiy maqsad mana shu kelasi yilda davlat sifatida oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz va qaysi maqsadlarga erishish sari biz yo'l olamiz mana shu savollarga javob berish uchun qilindi. Bu jahon tajribasida bor narsa va bu muvaffaqiyatli amalga oshirilib kelinmoqda barcha davlatlarda. Demak, birinchi e'tiborga tortadigan jihati murojaatnomani, ya'ni kelasi yilda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilinganidir. To'g'risiga bundan shaxsan men juda ham xursand bo'ldim, chunki sababi yoshlar masalasi bu 21. asrda eng dolzarb masalalardan bittasi. Aholining aksariyat qismi yoshlarni tashkil qilgan O'zbekiston uchun bu juda ham muhim bir masala. Bu bilan yoshlar masalasi davlat uchun strategik ahamiyatga ega ekanligi o'z isbotini topdi desak bo'ladi. Ikkinchisi aholi salomatligini mustahkamlash yili. Xabaringiz bor, endi hammamiz ko'rib bilib turibmiz, pandemiya davrida bitta narsa butun insoniyat bir narsani tushunib yetdiki, qaysi davlatning taraqqiyotga erishgani qurol aslahasini soni bilan yoki qancha puli borligi bilan emas. Aynan sog'liqni saqlash tizimi qanday ekanligi bilan belgilanishi ma'lum bo'lib qoldi. Juda ko'p rivojlangan davlatlarda sog'liqni saqlash tizimi barbod bo'lib ketdi. Ya'ni mana shunday ofatlarga tayyor emasligi o'z isbotini topdi. O'zbekiston sog'liqni saqlash tizimi juda zo'r bo'lmasa ham, ammo eng oxirida ham emas, mana shu o'rta darajada, ya'ni aksariyat rivojlangan davlatlarniki kabi o'rta darajada mustahkam ekanligi ko'rindi va o'z isbotini topdi. Bu juda katta bir sinov bo'ldi va bu sinovdan biz yaxshi o'tdik, yaxshi o'tayapmiz desak ham bo'ladi. Aholi salomatligini mustahkamlash yili bugungi kun uchun eng dolzarb. Chunki millat bor mavjudiyat bo'lishi uchun eng avvalo sihat salomatligi, tan sog'lig'i juda ham muhim. Va davlat bu yilda ham aynan mamlakatdagi millatning salomatligini oshirishga qaratishi bu juda muhim narsa. Ya'ni xalqni o'ylab qilingan narsa deb hisoblayman shaxsan o'zim. Nazarimizga tushgan eng asosiy takliflardan bittasi o'sha bog'cha yoshidagi har bir bolani ta'lim yo'nalishi bilan to'liq qamrab olish uchun zarur sharoitlarni yaratishdan iborat. Bilasiz, har bitta inson tarbiya topishida 7 yoshgacha bo'lgan muddat juda muhim bir muddat. O'sha 7 yoshgacha bo'lgan davrida nimagaki o'rgatilsa, nimagaki o'rgatilsa, xuddi toshga o'yib yozgandek yodida qoladi deydi. Va shu jihatdan bugun eng rivojlangan va eng o'zini eng buyuk millat deb bilgan va tanilgan va tan olingan buyuk davlatlarni bunday bir qarab chiqsangiz tarixiga aynan bog'cha yoshidan ta'lim tarbiya ishini yo'lga qo'yganligidan keyin u taraqqiyot sari qadam qo'yganini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni shu nuqtai nazardan maktabgacha ta'lim juda ham muhim. Maktabgacha ta'lim o'sha bog'chalarda qorni to'yib ovqat yeyishi juda muhim. To'liq harfni o'rganishi juda muhim. Ya'ni inson shaxs sifatida kelajakda shakllanishi uchun uni poydevori ana shu maktabgacha ta'lim tizimida o'rnatiladi. Va bu maktabgacha ta'lim tizimiga yetarlicha e'tibor bermaslik, mana 27 yilda biz ancha narsani yo'qotib keldik. Bolalarimiz o'sha maktabgacha ta'lim tizimi deyarli bog'chalarni sotib yubordik, yopib yubordik. Nima bo'ldi? Ana o'shani hosilasini mana bugun muammolar duch kelyapmiz u. O'sha muammolarni sabablaridan bittasi ana shu maktabgacha ta'lim tizimini vaqtida jiddiy e'tibor berilmagani edi. Va shu nuqtai nazardan bu yerda ahamiyati juda muhim. Ya'ni prezident sifatida parlamentga murojaatda bu narsani aytilishi buni qanchalik dolzarb ekanligini ko'rsatib beradi. Keyingisi, kelgusi yilda yurtimizda 10 prezident maktabi o'z faoliyatini boshlaydi. Biz nima uchun buni juda ham muhim deyapmiz? Mana ko'pgina aytilyapti 3-chi renessans davri boshlanishi, 3-chi renessans davri poydevori boshlanishi deb atalyapti, qayta
dan yani bir yükseliş millet osha qadimda haq etgani ulug' nomga loyiq bo'lish sari ketyapti. Bu juda muhim. Lekin bu nimadan boshlanadi? Ilm fandan boshlanadi. Mana bu yerda oldinroqqa ketib aytaman, mana fizika bo'yicha Ahmad Farg'oniy nomidagi xalqaro fan olimpiadasi tashkil etilishi. Biz 27 yilda nima qildik? Biz ulug' bobolarimiz bilan Farg'oniylar bilan maqtandik. Haqqimiz bor maqtanishga, bobomiz bo'lgani uchun faxr tuyulishga. Lekin biz shularga loyiq avlod bo'lish xususida o'yladikmi? Ya'ni davlat shularga loyiq avlodni tarbiyalash, yetishtirishni o'yladimi? Nima uchun bugun qaytadan o'sha faqatgina biznikilar emas, bu 3-chi renessans ta'rifi biz o'zimiz haligi davlat sifatida o'ylab topgan narsa emas, yoki politexnologlar o'ylab topgan emas. Bu 3-chi renessans O'zbekistonda 3-chi renessans davri boshlanishi bu chet el tahlilchilarining fikri. Ularda bir xulosasi. Ya'ni nima uchun mana shunday boshlandi deb aytayapmizki, bugun davlat mana shunday ulug' ajdodlari nomiga munosib avlod yetishtirishni tadorigini ko'ra boshladi. Bunga sharoit yaratishdan boshladi işte. Bu murojaatda ta'kidlangan yana menga juda ham bir e'tiborimni tortgan bir gap bo'ldi. Ya'ni muallimlarimiz bolalarga sifatli ta'lim berish va o'z ustida ishlashdan boshqa narsa haqida o'ylamasligi uchun davlat barcha sharoitlarni yaratib berishi zarur. Qaysiki davlat borki muallimni ulug'lagan bo'lsa, unga sharaf sohibi sifatida qaragan bo'lsa, hamisha buyuklikka erishadi. Hojiboy Tojiboyevni hammamiz kuladigan bir gapi borada, traktorchi kelsa chiqar ana muallimni tushirt o'rdan traktorchini chiqar. Hojiboy Tojiboyev u aqlli odam edi, rahmatli. U bekorga aytmagan, bizni fojiamizni ko'rsatib bergan. Ya'ni o'qituvchi sifatida o'qituvchini obro'yini jamiyatda tushib ketishi. Ya'ni bu yerda prezident aytmoqchi bo'lgan narsa ham shuki, toki o'qituvchi jamiyatda ibrat bo'lmas ekan va o'qituvchi degan nom havas qilgulik nomga arzimas ekan, shu darajada e'tibor berilmas ekan, hurmati joyiga qo'yilmas ekan, bizni taraqqiyotga harakatimiz befoyda demoqchi bo'lyapti yani. Bu uchun aynan shu sababli mana shu iqtibosni keltirdimki, prezident buni strategik vazifa sifatida qo'yyapti. Ya'ni prezidentni parlamentga murojaatidan kelib chiqib, bir yil oldinga hukumat ijro organi, parlament, qonunchilik organi mana shunga asoslanib bir yillik rejasini tuzadi. O'qituvchi bu muhtaram zot. Buni qayta-qayta aytib kelyapmiz. O'qituvchiniki obro'si bo'lmasa, bu millatning hech bir obro'si bo'lmaydi. Chunki ummat uchun Muhammad sallallohu alayhi va sallam kim? U kishi o'qituvchi, tarbiyachidir, ustozdir. Allohning rasuli biz uchun ustoz, ya'ni biz o'rganuvchimiz. Shu nuqtai nazardan o'qituvchilik buyuk kasb. Shu murojaatda prezidenti bir gapi menga juda ham yoqdi. Mana 4-chidan mamlakat taraqqiyotining zamini hech shubhasiz ilm, fan va innovatsiyalardir. Avvalan bu haqda bir to'xtalgan edik, innovatsiyalar, zamonaviy o'sha taraqqiyot eralari haqida bosqichlar gap aytib aytgan edik avvalgi ko'rsatuvlarimizda. Agrar taraqqiyot bosqichi, industrial, post-industrial va informatsion era. Biz agrardan industrialga o'tyapmiz. Vaholanki, eng to'g'ri yo'l og'riqli va muammoli bo'lsa-da, agrardan post-industrialga o'tish. Ya'ni post-industrial ilm fan kapital sanalgan taraqqiyot darajasi. Mana bitta oddiy misolni olaylik. Oddiy ko'p ko'rsak aytyapmiz bu narsani. Apple kompaniyasini olaylik. Apple kompaniyasi nima qiladi? Ilm fan bilan bir narsa yaratdi. iPhone'ni yaratdi. Bugun iPhone'ni o'rtacha 800 dollar narx. Ishlab chiqarish Xitoyda. Bitta iPhone'ni iPhone'dan foyda olsa, Xitoyda butun boshli zavodi har bitta iPhone'dan olsa 5 yo 10 dollar foyda oladi. Soliq polig'ini olib tashlasangiz, Amerikadagi kompaniya o'ylab topgani uchun 700 dollar foyda olyapti. Bilyapsizmi? Ilm fan bilan taraqqiy topayapti. Ya'ni ilm fan kapitalga asoslanyapti. Prezidenti aytmoqchi bo'lgan gapi emasdi mana shu. Bu yil bo'ladigan katta yana bir ahamiyatli narsalardan bittasi yoshlar tadbirkorligi va bandligini ta'minlash uchun 100 million dollar ajratish to'g'risida
karar kabul qilinganligi. Biz o'tgan safargi oqora ko'rsatuvda yoshlarni tadbirkorlikka o'rgatish juda muhim ekanligini va o'sha bu qashshoqlikni, kambag'allikni oldini olish ekanligi haqida gapirgandik. Bu o'ylaymizki, umid qilamizki, bu 100 million dollar albatta yoshlarimizni tadbirkorligini rivojlantirishiga yanada ahamiyat, yanada o'z hissasini qo'shadi. 6-dan ehtiyojmand oilalarning farzandlari chin yetim, nogironligi bo'lgan va davolanishga muhtoj bolalarga alohida mehr-muruvvat ko'rsatish bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Ya'ni umidimiz shuki, bu tizim albatta o'zini oqlaydigan va aynan o'sha kerakli o'rinlarda kerakli nuqtalarga dagi muammolarni yechishga qaratilgan tizim bo'ladi. Ham ahamiyatli bitta joyi 2021 yilda birinchi marta byudjetdan 900 nafar chin yetim yoshlarni uy joy bilan ta'minlashga 50 milliard so'm ajratilarkan. Bu juda katta bir savob. Ya'ni 900 ta bolani chin yetimni davlat boshini silashi, u oyoqqa turishi uchun, hayotini bir qurishi uchun ularga uy olib berilishi va faqat yaxshilikka sabab bo'ladi, xudo xolisi. Bugungi kunimiz uchun eng ahamiyatli bo'lgan narsa, mana 2021 yil davlat byudjetidan 3 trillion so'm zaxira shakllantirilganligi, ya'ni bu prezidentning nutqidan olib aytayapmiz. Ushbu mablag'lar hisobidan albatta aholini koronavirusga qarshi emlash tadbirlari ham amalga oshiriladi. Bu juda muhim narsa. Ya'ni dunyoda hali biz birinchilardan bo'lib, xudo xolasi, o'sha taraqqiy topgan davlatlar qatorida aholimizni emlashimiz bu mamlakat uchun juda muhim narsa bo'ladi. Yana ahamiyatli bir aytilgan gaplardan bittasi tibbiyotning birlamchi bo'g'inini kuchaytirish, ayniqsa qishloq va mahallalarda tibbiy xizmatni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish zarur. Ya'ni bu vazifani prezident o'sha parlamentga, ijro hokimiyati oldiga qo'yyapti. Bu haqiqatda juda global muammo. Bilasiz, qishloq joydagi odam o'zini sog'lig'ini yaxshiroq tekshirtirish kerak bo'lsa, u hech qachon o'sha tumaniga bormaydi, u viloyatga intiladi, sharoiti bor Toshkentga intiladi. Mana shu o'rinda prezident Mirziyoyevni qilayotgan ishlaridan bittasiga tahlilchi sifatida ya'ni aytib berishim kerak, ya'ni e'tiborim tortgan narsa faqatgina Toshkentni rivojlantirish emas. Barcha viloyatlarni, hududlarni barobar rivojlantirishga harakat qilinayotgani va davlatning mablag'lari mana shunga yo'naltirilayotgani. Ayniqsa o'sha kelayotgan soliqlarda avvalgi o'sha markazlashtirish tizimidan voz kechib, soliqlarda yig'ilgan soliqlarda asosiy qismi hududlarda o'zida, tumanlarda o'zida, viloyatda o'zini byudjetida qolayotganligi. Hududlarni rivojlantirish uchun ham ijtimoiy, ham iqtisodiy rivojlantirish uchun juda katta omil bo'ldi. Avval bunaqa emas edi, ammo shu imkon bo'ldi. Ha, bundan buyog'i nimaga bog'liq? Nimaga bog'liq? Mahalliy hokimiyatga, ijro hokimiyatiga bog'liq. O'zbekiston uchun, O'zbekiston aholisi uchun juda bir quvonarli xush xabar desam bo'ladi. Shaxsan buni xush xabar sifatida qabul qildim. Millatim uchun xursand bo'ldim. Ya'ni 1-martdan boshlab aholini minimal iste'mol xarajatlari miqdori e'lon qilinish. Iste'mol savatchasini miqdori e'lon qilinish. Iste'mol savatchasini miqdori e'lon qilinsa, ya'ni bugungi kunda bir odam yashashi uchun unga minimal nima kerak? Qancha go'sht kerak, yog' kerak, non kerak, tuz qancha kerak, nechta naski kerak? Hammasi hisobga olinadi. Mana shu narsani qiymati nihoyat salkam 30 yil deganda shu narsa 1-marta qabul qilinyapti. Ya'ni bu nimani belgilaydi? Bu o'sha eng kam oylik ish haqqini o'sha darajadan past bo'lmasligini belgilanadi. Bu juda muhim narsa iqtisod uchun va barcha hisob-kitoblar mana shundan kelib chiqib, aholini real ehtiyoji mana shundan kelib chiqib belgilanadi. Bu juda muhim narsa. Bu narsadan faqatgina xursand bo'ldik, o'ylaymanki, iqtisodchilarimiz buni yaxshi tushunib yetishadi va bugungi pandemiya davri iqtisodiy qiyinchiliklarga qaramasdan davlatni bu narsani joriy etishi bu juda muhim narsa. Ya'ni hozir har oy masalan jahon iqtisodiyoti har oy 400 milliard yo'qotayotgan bir paytda
biz bunday qadam qo'yishimiz, ya'ni millatga o'ylab bunday qadam qo'yilishi bu davlat tomonidan juda yaxshi bir ish. Ya'ni kerakli bir ish. Har bir tumanning imkoniyati va rivojlanib yo'nalishidan kelib chiqib dehqonchilik bilan shug'ullanadigan oilalarga 10 sotiqdan 1 gektargacha yer maydonlari ajratiladi. Vaqtincha ishsizlik nafaqasi 3 barobar oshiriladi va bunda 6 ta hujjat talab etiladigan eski byurokratik tartib bekor qilinadi. Prezident murojaatnomasidan iqtibos bu. Bu yerda e'tiborimni tortgan narsa bir narsa, har bir tumanning imkoniyati va rivojlanish yo'nalishidan kelishi. Bizda asosan Sovet davridan qolgan bir tizim bor. Respublika bo'yicha bitta qaror qabul qilinadi, bitta dastur qabul qilinadi va hamma yoqqa birday tadbir qilinadi. Endi o'zingiz o'ylab ko'ring. Andijon bilan Qashqadaryoni misol qilib oling. Andijonda yer yetmaydi, aholi ko'p. Qashqadaryoda yer ko'p. Tabiiyki, sharoit har xil, tabiati har xil. Ishlab chiqarish yo'nalishi har xil. Xalqni tirikchilik manbai har xil. Qanaq qilib bu 2 xil hududga yoki mana shu 14 xil hududga bir xil rivojlanish bo'lishi mumkin. Mana shu narsadan voz kechilishi, ya'ni har bitta tumanni o'zining sharoitidan kelib chiqib, kerak bo'lsa o'sha chorvachilik yerda rivojlangan bo'lsa o'sha chorvachilikni, uzum yetishtirish rivojlangan bo'lsa o'sha uzumchilikni ko'paytirish. Tikuvchilik rivojlangan bo'lsa o'sha tikuvchilikni rivojlantirish. Ya'ni har bitta joyga alohida bir e'tibor qilib rivojlantirish dasturlarini qabul qilish hukumat uchun juda muhim. Prezident bu yerda yana bir marta hukumat oldiga buni eslatib qo'ydi. Umid qilamizki, hukumatdagilar buni eshitadi. Dehqonchilik bilan shug'ullanadigan oilalarga 10 sotiqdan 1 gektargacha yer berishi, ya'ni yer hamisha mol mulk bo'lgan. Ya'ni oilalarga berib o'sha tirikchilikni manbai bo'lgan. Ya'ni o'shalarga yaratib berish kerakki, bu juda kerak narsa edi va prezident murojaatnomasi yana bir narsa aytildi, o'sha yerni kapital sifatida hisoblash amaliyotini joriy etish. Bu juda muhim narsa, ya'ni yeringiz bor, yer sizning kapitalingiz bo'lishi kerak va baholanishi kerak. Biz jahonga ochilayotgan ekanmiz, jahon iqtisodiyoti xo'jaligini bir bo'lagi bo'lar ekanmiz. Bu eng kerakli qadamlardan bittasi edi. Avtomobil sanoatida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish va korxonalarga teng sharoitlar yaratish orqali sohada ishlab chiqaruvchilar soni ko'paytiriladi. O'zavtoning monopoliyasi endi hamma yoqda gapirilib bo'lindi. Buni sog'lom raqobat boshqa kompaniyalarni rivojlantirish orqali o'shani sog'lom raqobatni rivojlantirish kerak deb aytildi. Bu nimaga kerak? O'sha rastomoshkani ochib tashlaylik, boshqa qilaylik degani bilan bu ham hali iqtisodiy nuqtai nazardan uncha o'zining samarasini bermaydi. Milliy avtomobil sozlik, masalan, milliy iqtisodiyotda bir sohasi sifatida yo'qolib ketishi mumkin. Mana bu narsani oldini olishda eng to'g'ri yo'li o'sha raqobatchi kompaniyalarni ko'paytirish. Ya'ni avtomobil sozlik bitta o'sha Asakada emas, boshqa kompaniyalar yoki o'sha GM emas, boshqa kompaniyalarda avtomobil sozlik ham ular ochib chiqarilsa, bir-biri bilan raqobatlashib, albatta narx tushadi. Ya'ni bu sog'lom iqtisod, sog'lom raqobat degan. Bugungi kunning muammosi xolis va ilmiy nuqtai nazardan vaziyatga baho bera olmaslik. Ambitsiyalar bilan harakat qilish. Mana internetga bir qarangda, internetda bo'layotgan narsa. Internet bu shunchaki maydon emas, xohlaganini xohlagan odam aytadigan maydon emas. Internet o'ylab topilibdi-ki, umuman OAV, ommaviy axborot vositasi o'ylab topilibdi-ki, bu omma fikrini boshqarish quroli sifatida ishlatib kelinadi. Internet ham xuddi shunday. Bugun ommada davlatga qarshi, islohotlarga qarshi fikr uyg'otish harakatlari ketyapti. Ongli harakatlari ketyapti. Men o'ylaymanki, hali bizi xavfsizligimiz bilan shug'ullanayotgan davlat o'laroq, xavfsizligimiz bilan shug'ullanayotgan shu jamiyatni taraqqiyotini istayotganlar buni kuzatib, bunga yetarli ravishda bunga qarshi chora ko'rar degan bir umidimiz bor. Bu kecha paydo bo'lgan emas bu. Buni biz alohida ham kuzatib kelyapmiz, kerakli paytda o'sha ishlagan paytimizda bunga qarshi choralar ham ko'rganmiz. Ha, nima uchun qarshi chora ko'rganmiz? Demokratiyani bug'ish boshqa nuqtai nazaridan emas,
halis bo'lmagan fikrlar, bir yoqlama fikrlar ne aytib, xalqni chalg'itish, xalqi orasida parokandalik chiqarish bu yangi narsa. Bugungi holatimizda eng muhim narsa yakdillik. Mana ko'rdik, Liviyani ko'rdik, Misrni ko'rdik, Ukrainani ko'rdik. Kelinglar ochiq gaplashaylik. Nima bo'ldi? Demokratiya bo'ldi. Nima bo'ldi? Go'yoki qo'shtirnoq ichida demokratiya bo'ldi. G'arb nima dedi? Ba'zi bir davlatlar g'arbdan kelib, haqqingizni talab qilyapsiz, bulochkalar tarqatishdi, qo'llab-quvvatlashdi ijtimoiy. Oradan mana 4-5 yil o'tdi. Nima bo'ldi oxiri? Ukrainada bitta elektrosvet bilan haligi kvartplatani to'lovi bu shunchalik qimmat bo'lib ketdi, xalq nima qilishini bilmay qoldi. Ha, Kaddafi nimani avdarishdi, nima bo'ldi? Men kimnidir Kaddafiga o'xshatmoqchi emasman yo boshqa qilmoqchiman. Savol beryapman. Nima bo'ldi mana? Bepul ta'lim bor edi. Chet elga borsa, chet elda o'qishigacha to'lab berardi. Tug'ilgan bolani shotiga 30 ming dollar pul qo'yilardi. Uy olish mumkin edi. Davlat hamma sharoitini qilib berardi. Zolim u bu deyishdi, boshqa qilishdi, rangli revolyutsiyalar texnologiyasi bilan. Hatto o'sha bugun nima bo'ldi? Taraqqiyot bormi yo'q? Yo'q. Odamlar pushaymonmi? Pushaymon. Ha, birovda gaziga kelib bu narsa qilish, ya'ni dunyoda bunday o'rnaklar ko'p. Ya'ni bizni bugungi holatimizda biz bugungi kunimiz uchun o'zimiz xolis baho berib, o'zimiz harakat qilishimiz kerak va o'zimiz muammoni yechimini topishimiz kerak. Bugun masalan chiqib olib, xalqni ko'chaga chaqirayotganlar ko'p. Mana kuni kecha bittasini maqolasini o'qidim. Go'yoki haqiqatni aytayapti-yu, bir davlatni maqtayapti. Ko'chaga chiqing, boshqa qiling, boshqa qiling. Men chet eldagi o'zbeklarga qarshi emasman. Hurmat qilaman hammasini. Muxolifi bormi, boshqasi bormi? Inson sifatida hurmat qilaman, ammo u yerda issiq kursida o'tirib olib, issiq kofeni ichib, mana bu yerdagi vatandoshni ko'chaga chiqarishga da'vat qilishdi nomardlik. Bugungi kun muammolari, bugungi kun muammolari avvalan bor edi. Bu muammolar bugun paydo bo'lib qolmadi. Meni shunchaki og'riqtirgan narsa shuda. Hamma narsaga prezident sababchi. Prezident aybdor degan bir tafakkurni mavjud ekanligi men uchun og'riqli. Menga hatto bir savol berishyapti. Mana shu yerda ham kelgan savol. Hali ham prezidentingizga ishonasizmi? Ishonaman. Ben mana shu prezidentimga ishonaman. Qamalib chiqqan bo'lsam ham ishonaman. Chunki bitta narsa. Men aynan mana shu prezidentni demokratik islohotlarini mahsuli o'laroq ozodlikka chiqdim. So'z erkinligiga yaratilgan sharoit mahsuli o'laroq vujudga keldim va mening ozod etilishim yangi demokratik tafakkurni eski kommunistik tafakkur ustidan g'alabasidir. Buni hech qachon unutmaslik kerak. Prezidentni siyosiy irodasini eski o'sha iroda, eski siyosiy iroda ustidan g'alabasi mahsuli mana ozod bo'lishim. Mana qilingan ishlarni yana bittasini aytay. Men juda ham xursand bo'ldim. Mana yashil pasport o'rniga ID karta berilyapti. Men o'zim birinchilardan bo'lib oldim mana. ID karta. Men bunda xursand bo'lgan narsam bilasizmi? Xursand bo'lgan narsa. Mana shu millatni bo'linishiga sabab bo'lgan bir narsa bor edi. Millati degan yozuv bo'lardi pasportda. O'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq. Mana shu yerda yo'q shu narsa mana. Citizenship fuqaroligi deb qo'ygan O'zbekiston yozilgan. Ya'ni yagona O'zbekistonni vatandoshimiz. Bu juda muhim narsa. Keyin o'sha o'zi aslida men fuqaro degan so'zga men ham qarshiman, ya'ni faqir degani juda ham xursand bo'lgan narsa. Otasiga ming marta rahmat shulardi. O'zbekiston Respublikasi fuqaro emas, shaxs guvohnomasi deb yozishdi. Fuqaro ma'nosida, faqir ma'nosida fuqarolikdan qutulganimiz ham bu ham bir katta o'zgarish, bu ham bir yaxshi narsa. Ya'ni o'zgarishlar avvalam aytdim. Islohotlar nimaga ko'rim? Islohotlar ko'rishni istamagan odam ko'rmaydi. Oddiy bir odam oling, noliydigan, hayotda noliydigan odam oling. Ming yaxshilik qiling, ming sharoit yaratib bering, u nolishda davom etaveradi. Bu fitrat masalasi. Lekin bizni ongli xalqimiz bor, ongli millatimiz bor.
ən çox Anqli millətimizin əsasi qismi dövlətimiz rövaş tapı etkənidir. Bu qiyinçiliklər otkinçi ikənliyini yaxşı bilədi. Bugün əsasisi dövlət yox, bu mamma yox deməyəbdi, yox. Tən alıyabdi, yox. Çağırıb soruyabdi, yox, hakimlərdən nəmə qiləyəbsən? Baş hazırdan sonra eləyibdi, nəmə qiləyəbsən? Baş hazır oran basarlardan sonra eləyibdi, nəmə qiləyəbsən? Keçə, Nasırcan İşan Baba bilən gəpləşkənimizdə Nuratadan şükşü bir misal getirdilər də. Bir qışlaqqa vardı, barsan bir pensiyonerdi, uyuya prokuror məsul əkən, o söz Ali Sektor da bittəsi gelib. Ata arizi yazgın əkənsiz, mənə şu, mənə bu adamlar da ap geldim. Hal qilishga deb oldiga kelganda o'sha odam eslabdi da bizi tumanda 14 yil prokuror bo'lgan bir odam bo'lgan ekan. 14 yil prokuror bo'lgan. Ismini aytmay qo'yaman. Men shu odam prokuror bo'lganida 1 yil harakat qilib tuman prokuror. 1 yil harakat qilib oldiga kira olmadi. Ana qarang davlat kuchini bugun prokuror tumanni ostonamga yuborib qo'yibdi deb gapiribdi da. Davlat siyosati imkon yaratish. Onu amalga aşırış, halkı en bağlı, hükümet en bağlı. Hemşe edip geliyorum ben. Hükümet devlet emez. Hükümet icraçı. Hükümet devlette icraçısı, halkta icraçısı. Çünkü devlette egesi millet. Hükümet emez. Hükümet icraçı. Kele etken, vücudki kele etken muammalarda bir tahlil edip çıkayım. Kayısıdır orunda, işte icra hakimiyetinin orunda oturgen adamlarda namunasibliği, o şey muammanı getirip çıkarken. Yani icraçıya çok nasıl bağlı da. Yaxşısı yem var. Oz işini bilip bilip kliyetkerler yem var. Tan alış gerek. Ama oz hakimiyetini, yani devlet bergeni, vakaletini suistimal kliyetkerler. Ve bu nasıl bilirsiniz mi? Bitti Özbekistan değmez. Bu bütün dünyada bu. Bu rivajlengen memleketler deyem var. Eğer bu mammalar fakat bizde bugene de, rivojlangan mamlakatlarda ham korrupsiyaga qarshi kurash bo'lmas edi. Korrupsiya borki, korrupsiyaga qarshi kurash bor boshqa o'sha davlatlarda ham. Har bir islohot, avvaldan aytib kelaman, har bir islohot eng avvalo tafakkurdan boshlanish kerak. Ya'ni insonlarimiz tafakkuri o'zgarsa, millatni tafakkuri o'zgarsa, hayot tarzimiz ham o'zgaradi. Ya'ni biz xolis baho berish, ha, va eng asosiysi davlat menga qilib berishi shart degan bir tushunchadan yiroq bo'lishimiz kerak. Odam o'zi harakat qilish kerak. Millat o'zi uchun o'zi harakat qilishni o'rganish kerak va qarshisidagi hukumatni ham o'z haqqini talab qilishdi, qonuniy yo'l bilan haqqini talab qila olishi kerak. Hokimiyat, ijro hokimiyati va prezident o'rtasida bitta muammo bor. Hamma joyda emas, katta emas. Lekin tez-tez bitta muammo. Muammo nimadan iborat? Prezident yangi siyosiy irodasi bilan yangi O'zbekiston yaratishga intilyapti, yo'l ko'rsatuvchi. Ha, bu yo'ldan ketamiz deyapti. Ha, boshqaryapti. Uni so'zini hayotga tatbiq etuvchi hokimiyatda, hukumatda taassufki, hammasida demayman, ta'kidlab aytayapman. Ammo taassufki kommunistik tafakkurli, demokratik prinsiplarni qabul qila olmaydigan, hech qanday tahlilsiz, mushohadasiz, quruq buyruq bajarishga o'rgangan, ha, eski partiya tizimida ruhida tarbiya topgan kadrlarda mavjudlik. Ya'ni bugungi kundagi muammolar qaysidir guruhlar o'rtasida, siyosiy guruhlarda tasavvur emas. Bugungi muammo yangi siyosiy tafakkur, prezidentni yangi siyosiy tafakkuri, siyosiy irodasi bilan eski kommunistik irada ne to'qnashuvi bo'lyapti desek xato bo'lmaydi. Ha, ammo bular o'zgarishga majbur. Chunki prezident aytgandek orqaga yo'l yo'q. Ya'ni biz dunyoga ochildik, qonunchiligimizni to'g'rilayapmiz. Ha? Va bunda xalq prezidentga ko'mak berishi kerak, ommaviy axborot vositalari ko'magi. Xuddi hozir ko'mak bergandek. Nima uchun hokimiyat vakillari ommaviy axborot vositalarini yomon ko'radi? Chunki yuzi ochilib qolyapti. Xatolar ochilib qolyapti. Ammo prezident nima deyapti? Majbursizlar deyapti. Ya'ni shu nuqtai nazardan men prezidentimga ishonaman. Vatanparvarlik hukumatparvarlik degani emas. Hukumatni betiga aytamiz kerak bo'lsa qilayotgan xatolarini yo, qilayotgan adolatsizliklarini. Bu ham bor narsa.
Ama umumi kılıp aladigan bo'lsak, umumi kılıp aladigan bo'lsak. Mana şu prezidentni murojaat nomasi, bu yilgi murojaat nomasi. Mana şu O'zbekistonni, yangi O'zbekistonni taraqqiyotini yangi bosqichida birinchi g'isht bo'ldi. Mana o'tgan davrda poydevor yaratildi, ammo bu birinchi g'isht bo'ldi. Hamisha ta'kidlab kelganimizdek, bu istirobli yo'l. Buni prezident ham boshdan aytgan edi. Bu istiroblarda yo biz o'tamiz yo bizning bolalarimiz o'tadi. Biz davlat va millat sifatida bu istiroblardan o'zimiz o'tishga qaror qildik. Oson bo'lmasligini ham oldindan aytgan edik, yengil bo'lmasligini ham aytgan edik. Ammo shu muammolar to'g'risida bugun biz ochiqcha gapiryapmiz. Yo'l izlayapmiz. Bu muammolar bilan kurashyapmiz. Bu juda muhim narsa. Va millat davlat bilan birga shu narsaga ko'proq harakat qilyapti. Yurda hozir eng asosiy kerak bo'lgan narsa prezidentning siyosiy irodasini amalga oshirishda, xalq bilan barobar hukumat vakillari, uchinchi taraf. Mana prezident, mana xalq, mana o'rtada hukumat bor. Mana shu hukumat prezidentning talablari darajasida ishini to'g'ri yo'lga qo'yishi kerak. Va ochiq bo'lishi kerak. Mana shu o'rinda mana shuncha muammo, pandemiya muammosi, kambag'alchilikka qarshi kurashish bilan shuncha ishlar olib borilyapti, boshqa qilinyapti. Shu o'rtada yana mana o'qituvchini, ta'lim tizimini, maktabgacha ta'lim tizimini prezident yana gapiryapti. Mablag' yo'naltirishga yo'naltirtiryapti. Shu gapni gapirganlarda menga xotiramga bir narsa tushib ketdi-da. Urush ayni qizg'in paytida Churchilldan kirib byudjet masalasida byudjet olib kelib so'rashganda madaniyat sohasiga ham pul ajratamizmi urush holati bo'lsa deganda Churchill aytgan ekanda biz nimaga urushyapmiz agar madaniyat saqlab qololmasak albatta ajratasizlar degan ekan. Ya'ni bugun muammolarga qaramasdan real muammolarga, real global muammolarga qaramasdan ijtimoiy sohaga katta e'tibor berilayotganlari, yetimlar masalasiga katta e'tibor berilayotgani, kelajak avlodga katta e'tibor berilayotgani bu davlatda boshida aql odam turganligidan va bu davlatning kelajagi albatta buyuk bo'lishidan darak beradi. Hech qachon muammolar qarshisida sinmaslik kerak. Muammolar qarshisida sinmaslik kerak degani hech qachon umidsizlikka tushmaslik kerak, ishonchsizlik paydo bo'lmasligi kerak. Inson ham shu. Qachonki umidini so'ndirsa, umidini yo'qotsa, ishonchini yo'qotsa ertangi kunidan u o'lgan o'sha bo'ladi. Millat ham xuddi shunday. Bugun bizni umidimizni yo'qqa chiqarmoqchi bo'lganlar, ishonchimizni yo'qqa chiqarmoqchi bo'lganlar ko'p. Bilib bilmasdan ularga yordam berayotganlar ko'p. Ammo Allohga beada shukrki bu millatda haqiqiy millatimiz davlatiga ishonib, ertangi kuniga umidini ham mustahkam qilib turibdi. Va eng asosiysi, hukumat bu millatning ishonchiga loyiq bo'lishi kerak. Prezidentning ishonchiga loyiq bo'lishi kerak. Hamma masala mana shu yerda. Ushbu murojaatnomada meni shaxsan meni juda xursand qilgani mana shu dunyoning ko'plab mamlakatlaridagi vatandoshlarimizni qo'llab-quvvatlash va ular bilan aloqalarimizni yanada mustahkamlash maqsadida vatandoshlar jamg'armasini tuzishni taklif qildi prezident. O'ylaymanki, bu loyihani xalqaro loyiha bu amalga oshirishda hukumat bor sa'y harakatni ko'rsatadi. Prezident aytdiki, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining rezolyutsiyasi bilan har yili 30-iyul xalqaro do'stlik kuni sifatida keng nishonlanadi. Shu bois ushbu sanani O'zbekistonda Xalqlar do'stligi kuni deb belgilashni taklif etaman. Bu juda muhim narsa. Xalqaro ahamiyatga, xalqaro siyosatda muhim narsa. Nimaga? Chunki Toshkent hamisha, Sovet davrida ham Osiyoning Shvetsariyasidek bo'lgan. Gap bo'lgan. Ya'ni tinchlik hamkorlik shartnomalari Toshkentda tuzilgan. Tarixga nazar tashlasangiz, O'zbekistonda O'zbekistonning missiyasi o'sha tinchlikparvar mamlakat sifatida. Nafaqat Afg'onistonda, butun boshli Osiyoda tinchlikparvar, sulhparvar, sulhga kelish, tinchlikka kelishdi bir keladigan bir joyga aylanishi kerak.
mən şəxsən şunu düşündə üçündüm. Yəni şu strategiya, yəni Asiyanı, bütün başlı Asiyanı köçmə mənada Şvitsariyasına aylandırış. Şu üçün xalqlar dostluğu günü deyib elan qılınış. Mənə şu cəhətdən çox mühüm. Prezidentə müraciət naməsində aytdığın hər bir gəpi hökumət üçün dasturlanmır. Şu nöqteyi nəzərdən bu müraciətnamə ötə dolzarb. Ötə mühüm. Fakat yine umidimiz şu ki, Aripov hükümeti, Prezident Mirziyoyev koygan taleplerge ve rejelerde amalga aşırışke layık buladı ve koledan kegan barca hareketli kıladı deyip umid kılıp kolamız. Aman olayım.